Bo'ldi. Jonga tegdinglar boru, nima xohlaysizlar o'zi mendan? Tinch qo'yasizlarmi yoki yo'qmi? O'ldiraman. O'ldiraman seni. Singlimni ortdan jo'nataman seni. Singlimni go'ri sovimasdan xotin oldingmi? Maraz. Nima qilishim kerak edi? Singlingizni ortidan men ham go'rga kirishim kerakmi? Meni ham yashashga haqqim bormi yoki yo'qmi? Tinch qo'yasizlarmi? Haqqing yo'q. Haqqing yo'q. Kerak bo'lsa, o'sha singlimni orqasidan seni ham jo'nataman. Qora yerga tiqaman. Ey, hammasidan charchadim aka. Mana shu yeringga keldi. Singlinglarni o'zi rozi bo'lgan ikkinchi xotin olishimga. Ey, Mayli degan, nima qilishim kerak men? Xo'p deb uylandim keyin. O, sen majbur qilgansan. Qiynagansan. Majbur bo'lgandan keyin mayli degan bo'lsa kerak. O'zichi, singlinglarni o'zi xotinlik qila olmaganidan rozi bo'lgan. Eplolmagan meni. Nima deding? Nima? O, maraz. Mana senga. Ey, Allo, eshityapsizmi? Biznikiga bosqinchilar bostirib keldi. Erimni urishyapti, o'ldirib qo'yishadi. Tezroq yetib kelinglar.